Toshkent shahrida hamma mehmonlar viloyatlarga jo'nab ketadi, xabaringlar bor. Shu munosabati bilan sizlardan iltimos, har kungi o'sha odatimiz narx-navoni oshirmasdan sizlardan iltimos va talab. Mana shu. Qancha ko'p ketasiz? 200 mingga 4 ta unatdamiz. 4 kishi bo'lsa, qanday 300 mingga ketadi? To'g'rimi? Narxi oshgan yo'qmi? Yo'q, yo'q. 100 mingni mening Davidsiga qo'yaman, qimmat beraman. Endi 10 mingga to'g'ri. Qarang, endi bitta narsa qiling. Ertaga bayram inobatga o'yinda 90 ming so'mga olib keting endi. Chelakgacha ham bo'ldi. Rozi bo'ling. Ketdik, yering ey, mana shu xodimning hurmati. Keling, bu yoqqa Guliston ketasizmisiz? Bu yoqqa keling. Mana shu akalaringizni olib keting iloji bo'lsa. Qoling. Yo, Samarqand emas. Samarqand narigi tomonda. Keling bu yoqqa. Siz bu yoqqa keling. Qarang, bu qizni ham olib keting baxtgacha iloji bo'lsa. Chiqib qoling. Charchamanglar. Xo'p, rahmat. Yo'nalish taksilar yo'lovchini chiqarish, tushirishni to'xtatishi mumkin. Belgi ta'sir ostida. Tushuntirdimmi? Siz endi to'xtatursinmi deb aytayapsiz, to'g'rimi? Yo'lovchini to'xtab, odam olursin. Bayram arafasi, ular ham to'xtab qolib ketmasin deyapti. Chunki tez olib ketsin deb. To'xtab qolsa, bu yoq probka bo'lib ketib qoladi. Shuni oldini olyapti, lekin to'xtab yo'lovchini olib yana ketishga ruxsat beryapti. Zebra, 10 ming so'rayapti. Qayergacha ekan? Qayergacha ekan? Katta qolgan. Qarang, 2 kishi 80 mingdan beramiz deyishdi. Shu aytgan manzillarga olib borib qo'ying. Xo'p, olib borib qo'yadilar. Xo'pmi opa? Oboradilar mana. Charchamang, salomat bo'lasiz. Xo'p. Opa, narx bo'ladimi, rozimisiz? Bo'ldi. Oldiga deganda. 150 ming deydimi? 50 ming. To'xtab, dam olib, bemalol sovuq muzdek suvlarni ichib, charchoq chiqqandan keyin yo'lda davom eting yana. Xo'pmi? Salomat bo'ling. Charchamang. Rahmat sizga. Bildim akajon, bir o'z 15 soat 10 qo'shsin gap. Shon bo'ladimi? Olib ketasizmi, bo'ldi. Bo'ldi. Keting aka. Charchamang. Chaqiring sherigingizni. Ulug'bekdami? Bo'ladimi aka narxi? Charchamang, salomat bo'ling. Sizlarga omad. Bo'ldi, salomat bo'ling. Xo'p. Ha, shaxsiy.